Kim Oshiro kunida oilasiga kengchilik yaratib bersa, kengchilik qilib bersa, Alloh taolo unga yilni qolganini keng qilib qo'yadi. Oila boshlig'ilari o'tiribsiz, Oshiro kuni uyingizga, oilangizga kengchilik kirgizib bersangiz, yil davomida Alloh kengchilik berar ekan. Mana shuni ulamolar juda ko'pchiliklari, xususan Sufyon Savriy aytadilarki, tajriba qilib ko'rdik va ana shunday bo'ldi deydi. Sufyon ibn Uyayna aytadilar, biz buni 50 yil yoki 60 yil tajriba qilib ko'rganmiz va faqatgina yaxshilik ko'rdik deydi. Ya'ni har yili mana shu kuni kengchilik qilganda, yil davomida oilasida kengchilik bo'lishligini, guvohi bo'lganligini 50 yil, 60 yil aytib beryaptilar. Shuning uchun bir kun imkoniyat uyingizga, oilangizga bir kengchilik qilib bering. Chiroyli bir dasturxon qiling. Ma'naviy muhitni chiroyli sog'lom qilib bering. Ana o'shanda inshaalloh kelgusi yil davomida sizga yaxshilik bo'ladi.